assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh aziz din qardosh mo'min birodarlar aziz vatandoshlar bugungi tong xayrli bo'lsin kunlarning eng yaxshisi bo'lgan juma tongida turibmiz har bir musulmon kishi tong ottirganda aytadigan va qiladigan bir ishi bor u yana bir tongga yetgani uchun allohga shukur qilishligi ibn hajar asxaloniy bir ajoyib gap aytadilarqaysi bir odam tonga ottirsau maishatining torligidan shikoyat qilsa go'yoki robbisidan shikoyat qilibdi har bir kishi tonga ottirar kan hayotini yaxshi o'tayotganligidan allohga shukur qilganligi yaxshi rasululloh aytadilar dunyo ishlarida o'zingizdan pastga qarang sizni balkim bugunga yetadigan biron bir narsangiz bordir nonushta qiladiganingiz ayolingiz farzandlaringiz shunday kishilar borki bugun yeydigan narsasi yo'q shunday kishilar borki bugun farzandlari yo'q shunday kishilar borki bugun ota onalarini yo'qotgan sizga esa ta alloh taolo bugungi tongga yetib kelishikka nasib etdi bizga nasib etdi bugungi kun hammamizga xayrli bo'lsin salomat bo'linglar